Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sabr Samandarbek. Bugungi videoda Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanida bo'lib o'tyapti. Yangiobodda xudo xolasa bilan sabzi musofirda yurgan bir akamizni qizini tabriklagan kelganmiz. Xudo xolasa tadbir chiroyli o'tadi degan umiddamiz. Mana qo'rchoq, ikki mavz hamda sovg'alarimizni olib kelganmiz. Xudo xolasa singlimizni bir xursand qilamiz degan umiddamiz. Agar sizda ham taklif bo'lsa, albatta ekrandan chiqqan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Qani ketdik. Bilay, qo'rchoqlar. Tay. Orqadan moshin kelyapti aka. Samandarga tarafga yuring. Mo'jiz. Samandarga tarafga. Nega qarab yuring? Yo'lni ko'ring. Bir tekshiramiz, chumolda chizib olamiz. Ikki mo'sa yelkan qirg'izing. 1 2 1 2. Kelinglar davraga aziz mehmonlar. Aka-yu ukalar, opa-singillar. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun qizimning tug'ilgan kuni, ey davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun qizimning tug'ilgan kuni. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa-singillar. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun singlimning tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz. Baxtingiz muborak, yuz yil yashang, istaydi barcha, omad yor bo'lsin sizga, qizim shirin. Baxtingiz muborak, yuz yil yashang, istaydi barcha, omad yor bo'lsin sizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Bugun singlimiz tug'ilgan kuni ekan. Bularni dadalari musofirda ya? Ha, dadalarning nomidan keldik. Xudo xolasa bugun tug'ilgan kuni chiroyli o'tkazib ketamiz deb kelganmiz o'zimiz jamoa bilan. Mana shu tug'ilgan kun egasiga tortta ham topshirsak. Hayot sizga tortta chiqadi. Ehtiyot xo'rlik cho'zdiranga botganimda qora to'shakmas, tosh to'shakda yotganimda. Yetti yot qo'l cho'zdiranga botganimda. Qora to'shakmas, tosh to'shakda yotganimda. Bu hayotni azobini totganimda. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Azobini tatar ekan sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Jigar qadring jigaringni ezarkan, uzoq ketsang birov umid uzarkan. Qadring uchun qadrdoning sezarkan sizdan bo'lak aka, uka, aziz, opa, singillarim. Qadring uchun qadrdoning sezar ekan. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Juda xursandmiz. Bugun singlimizning tug'ilgan kunini o'tkazamiz deb kelganmiz. Xudo xolasa, mana singlimizga sovg'alarimizni topshirib olsin mehmonlarimizga. Oqlar bostan yoshlar ketgan ko'zlaringni. Kechagina qo'rchoq o'ynab yurgan eding, bugun chang boqib. Bugun mana qo'lda dasturxon suv ichkidi darvozani qo'qib. Ko'rib turibmi? Yolg'iz qoldim tepangi uyda. Kuydu uylar, dilimni tashlab, nahot bir kun yig'latib elni ketar bo'lsang dadangni tashlab. Derlar, qiz bu palaxmon toshi. Azal shundan bo'lgan bo'lsa ham, hali seni uzatmay turib, men dadangni qurshab oldi ham. Bilmay qoldim, qachon tushding bo'y. Yuzimdan yuz olgan gul yuzim, qanday chiday senga baxt tilab, peshonangdan upar choq qilsam.
Aytkeningni olib bermasam, yig'lar eding labing tishlab. Ishdan qaytsam yugurib chiqib, shodlanarding qo'limdan tishlab. Shu qalamga oshna bo'ldim-u, suyishni ham do'ndirib qo'ydim. Ona o'g'il qizlar suhbatin minsizlikka ko'ndirib qo'ydim. O'zimdayim, o'jar qaysarsan. Har bir so'zing otilgan o'qday, ketsang bo'lib qolaman g'arib, yuragimni tengarim yo'qday. Hayolimda ming bitta hayol, butun borliq bo'lib qoldi chim. Qizim ketsang kelasi ko'klam, qolimizga rayhon ekan kim. Bilmaysan-da, bilmaysan mening mehrim senga bo'lak kuzgacha, onang aytdi, kelgan sovchilar to'y qilarmish nasib kuzgacha. Javobimni kutmoqda ular. Mening esa zabonim qotgan. Sening bo'lgan nima dedi ekan? Kechagacha sen bilan yotgan. Bolalikning xuddi tasmadek o'tdi o'ydan bir-birini quvib, ko'z yoshimni yashirdim qarang. Muzdek suvda yuzimni yuvib. Qiz uzatmoq hayotning ismi. Tanim titrab, tan olgan sayin. Demak bir kun tashlab dadangni kelib bo'lib ketishing tayin. Sen dadangdan ranjima qizim. Meniki bir injiqlik gapdi. Dedim xotin sovchilarga ayt, xabar olsin kelgusi hafta. Kuni kecha qo'rchoq o'ynab yurar eding birinchi boqib. Mana yana bir hafta o'tmay sovchi keldi. Darvozam qoqib. Mashaga barcha tabrik uchun kelgan mana shu sohiblarda Alshir Xaynan shunday buyurtma qilgan ekan sizlarga alomat rahmat. Alshir Xaynan ham rahmat. Mana qizimiz Mohcha ham bir tavallud ayyomi ekan. Mana shu fursatdan foydalanib mana shu qizimizga men uzoq umr, baxt, salomat tilayman. Kelgusi o'qishlarga, ishlarga ulkan zafarlar, omad tilayman. Xudo xohlasa nasib qilsa oliy o'quv yurtlariga student bo'lish, talaba bo'lish baxtlariga muyassar bo'lsin. Ota-onasiga sodiq bir farzand bo'lsin. Mana aysan ovsinimni baxtiga, Afshar Xaynimni baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lib, o'ynab kulib yursinlar. Oh,
Mana bugün Vohchixira qizimning tug'ilgan kuni ekan. Dadasiga katta rahmat. Mana shuna qilib musofir yurtlarda yurib qizlar uchun mana shunday tashkillashtirgani uchun sizlarga ham rahmat. Shuncha yo'ldan qizimiz tug'ilgan kunini tabriklash uchun kelganlaringiz uchun. Xushkelibsizlar. Qizimning umri uzoq bo'lsin, baxtimizga sog'-omon bo'lsin. Kelajakda bir o'qimishli qiz bo'lsin. Hammamiz mana shunday kunlarni nishonlab yuraylik. Umrimiz uzoq, sog'-salomat bo'laylik hammamiz. Qizimizning ham umri uzoq, baxtli, saodatli bo'lsin. Shuda o'tirgan hammaning nima yaxshi tilaklari bo'lsa barchasiga erishsin. Sizlarga ham rahmat. Katta rahmat. Xush kelibsizlar. Tabrik so'z uchun bir tashkil aytmoqchi bo'lsam. Voy, aytaman, anjana. Bir kulitina. Har kunlari shunday. Bayram bo'lajak. Oldida turadi buyuk kelajak. Maqsadlar sari qilar harakat. Bizning go'zal Vohchixiramiz. Niyatlarga hamisha yetib, talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lsin ilohim. Kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan eding, burunchang oqib. Bugun mana qo'lda dasturxon sovchi keldi darvozam qoqib. Yolg'iz qoldim tepangi uyda. Kuydi uylar dilimni g'ashlab, nahot bir kun yig'latib elni ketar bo'lsang dadangni tashla. Derlar, qiz bu palaxmon toshi. Azar shundan bo'lgan bo'lsa ham, hali seni uzatmay turib men dadangni qurshab oldi ham. Bilmay qoldim, qachon tushding bo'y. Yuzimdan yuz olgan gul yuzim, qanday chiday senga baxt tilab peshoningdan uparchoq qizim. Aytganingni olib bermasam yig'lar eding labingni tishlab. Ishdan qaytsam yugurib chiqib shodlanarding qulimdan tishlab. Shu qalamga oshna bo'ldim-u, suyishni ham dondirib qo'ydim. Ona o'g'il qizlar suhbatin minslikka ko'ndirib qo'ydim. O'zimdayin o'jar qaysarsan. Har bir so'zing otilgan o'qday, ketsang bo'lib qolaman g'arib, yuragimni tengarmi yo'qday. Xayolimda ming bitta xayol, butun borliq bo'lib qoldi jim. Qizim ketsang kelasi ko'klam, xolimizga rayhon ekar kim?
Bilmeysen de, bilmeysen menin, mehrim senge bolak özgeçe. Hanıma deyin, benim ak çehre kızımız bugün tuğulgan küneyken. Köbi aşasın, sok salamat bolsun, otonasını. Niyet kigen farzantlar bolsun, üç kızıyam, talaba bolsun. Okşulara kırıp gitsin nasip bolsa. Oyla asırlan alışıram, baktlı bu virüsün işlerini bitirip kesin tez bak. Ne deyimiz, bana yüzge kırı bir kızım, katta kız bu virgin. Bugün tuğulayın günü, baktlı saadetli bolsun. Gelecekte okumuşlu, akıllı, adablı kızı bolsun. Gelecekte hem baktlı yıllarda hem, hemşe omad yar bolsun. Hayatta hiç kaçan kıyınçılık görmezsin. Ben şuraya günlerden yüz tazanım ziyaretini görürsün. Hamamız baktlı saadetli bolayın. Kızım, kızımız tuğulayın günü yeken, tuğulayın günü ben Çin yüreden tabirleyim. Nasıl bulsa geleceğine bir baklı, bir yakışı insan bulsun. Ulağım. Otanasının baktığı sol bulsun. Geleceğinde şu vatanımızda bir yakışı hizmet kıladığı insan bulsun. Doğru bir sol bulsun. Bana şimdi ötürgenlerim hamasın ki rahmet. Çünkü kildir zaten. Hayır. Şu blogger ülkemiz sarılırken rahmet. Sol bulsun diyeyim. Değil mi? Hamma ki sağlık salamatlık olur.